Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun biz sizlarga 4 ta burjlar haqida video tayyorladik. Ular tez orada moliyaviy muvaffaqiyat va pul borasida omadga erishadilar. Moliyaviy muammo ko'plab odamlar uchun katta ahamiyatga ega. Axir hamma hayot nafaqat eng zarur narsalarga, balki undan tashqari ko'proq narsalarga ega bo'lishni xohlaydi. Ehtimol, ko'pchiligimiz boy odam bo'lishni orzu qilamiz va shuning uchun doimo bunga intilamiz. Sayyoralarning joylashishi odamlarga va ayniqsa moliya masalasida katta ta'sir ko'rsatadi. Astrologlar 4 ta burch vakillari yaqin orada pul borasida omadga va moliyaviy muvaffaqiyatni kutishlariga aminlar. 2021-yil boshlanishi bilan qisqichbaqa burji hayotlarda muvaffaqiyat va omad seriyasiga ega bo'lishadi. U moliyaviy muvaffaqiyat bilan birga bo'ladi. Koinot belgi vakillariga pul bilan bog'liq barcha muammolarni va qiyinchiliklarni hal qilishda yordam beradi. Qisqichbaqa burjida martaba o'sishi kutmoqda. Moddiy barqarorlik kuchayadi. Ular katta xaridlarni amalga oshirishlari va o'yin kulgiga pul sarflashlari mumkin bo'ladi. Qisqichbaqa burji moliyaviy ahvoli barqaror bo'ladi. Oldin olish kerak bo'lgan asosiy narsa qarzdir. 2021-yilda Parizoda burji moliyaviy muvaffaqiyat kutmoqda. Bu vaqtga bir necha hafta qoldi. Pulning o'zi belgi vakillarining qo'liga tushadi. Asosiysi dangasa bo'lmaslik va bo'shashmaslikdir. Va keyin yilning birinchi yarmida Parizoda burji nafaqat yaxshi mavqeyga, balki munosib daromad ham oladi. Ular behuda sarflash va noto'g'ri sarmoyalar kiritmasliklari kerak. 2021-yilda O'qotar burji moliya sohasida va pul bilan ishlashda nihoyatda faol bo'ladi. Ular muvaffaqiyatli va boy odamlarga aylanishadi. O'qotar burji istiqbolli biznesda xarid qilish yoki sarmoya kiritish imkoniyatiga ega bo'ladi. Axir moliyaviy xavfsizlik yostig'i ularni baxtli va ishonchli odamlarga aylantiradi. Buzoq burji mehnatsevar va o'ziga ishongan odamlardir. Ular ham doimo o'z maqsadlariga erishish uchun astoydil harakat qilishadi. 2021-yilda buzoq burjini moliyaviy muvaffaqiyat kutmoqda. O'tgan yili boshlangan loyihalar ular uchun qattiq daromad keltira boshlaydi. O'z biznesiga ega bo'lgan buzoq burjlari daromadlarni sezilarli darajada ko'paytiradi. Moliyaviy barqarorlik va muvaffaqiyat ularning hayotiga kiradi. Belgining vakillari ko'chmas mulk sotib olishlari va sayohat qilishlari kutilmoqda. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.